Burgancha. Oilaviy do'stlar bilan bog'liq barqaror bo'lmagan muhitdagi yigit qiz kimningdir farzandi, aka singil yoki opa ukasi. Xullas u siz u bizning yonimizdagi inson. O'zgalar taqdiriga befarqlik esa bu katta fojia. Bugun uyushmagan yoshlar bilan yuzma-yuz muloqotlar olib borish, ularga e'tibor berish, to'g'ri yo'lga boshlash kelib chiqishi mumkin bo'lgan ko'plab muammolarning oldini olish degani. O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Markaziy Kengashining qator vazirlik va tashkilotlar bilan hamkorlikda o'tkazgan tadbirda joriy yilning 10 oyida voyaga yetmaganlar sodir etgan jinoyatlar o'tgan yilga nisbatan 426 taga kamaygani ma'lum qilindi. Yoshlarga oid davlat siyosatining asosiy ustuvor yo'nalishlaridan biri bu avvalo yoshlar bandligini ta'minlash, shu orqali voyaga yetmaganlar o'rtasida huquqbuzarlik va jinoyatchilikning barvaqt oldini olish, ma'muriy huquqbuzarliklarni kamaytirishdir. Xabaringiz bor, bu boradagi ishlarni samarali amalga oshirish va natijadorlikka erishish maqsadida Yoshlar Ittifoqi tizimida 2018 yil yoshlar jinoyatchilikka qarshi kurashish va huquqbuzarliklar profilaktikasi ishlarini samarali tashkil etish yili deb e'lon qilingan va ushbu yo'nalishda tadrijiy ishlar amalga oshirildi. Xususan joylarda yoshlar o'rtasida huquqiy va siyosiy mavzularda 8700 marotaba targ'ibot ishlari amalga oshirilib, ularda 1,534,457 nafardan ziyod yoshlar ishtirok etdi. Tarbiyasi og'ir jinoyat sodir etishga moyilligi bo'lgan 489 nafar yoshlarning har biriga hududlarda faoliyat ko'rsatayotgan Temurbeklar maktabi va harbiy qism ofitserlari mas'ul qilib biriktirildi. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi bilan hamkorlikda tuzilgan memorandum asosida jinoyat sodir etgan 386 nafar yosh jazoni ijro etish bilan bog'liq bo'lmagan jazo qo'llash orqali sud zalidan Yoshlar Ittifoqi kafilligida ozod qilindi. Ularning 354 nafari doimiy ish o'rni bilan ta'minlandi, 32 nafari bandligini ta'minlash bo'yicha choralar ko'rilmoqda. 2018 yilning 10 oyi davomida respublika ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda olib borilgan shu kabi tadbirlar natijasida voyaga yetmaganlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar 426 taga. Jinoyatlarda ishtirok etgan voyaga yetmaganlar soni 521 nafarga kamaydi. Anjuman mazkur yo'nalishda bajarilgan ishlar sarhisobi bilan boshlandi. Konferensiya davomida biz nafaqat yoshlar o'rtasidagi jinoyatchilik, balki voyaga yetmaganlar o'rtasidagi jinoyatchilik, xotin-qizlar o'rtasidagi jinoyatchilikni kelib chiqish sabablari bilan bog'liq bo'lgan ilmiy asoslangan bir ma'lumotlar asosida muhokamalar tashkil etdik va yana bir muhim jihatga e'tibor qaratish kerak. Ichki ishlar organlari o'z bilganicha, Yoshlar Ittifoqi o'z bilganicha yoki sudlarimiz, mahalla fuqarolar yig'inlari o'z bilganicha faoliyat yuritishi natijasida bugungi kunda tashkilotlar o'rtasidagi ishlarda raqamlarda ham tafovutlar kelib chiqmoqda. Demak, xulosa qilishimiz kerakki, yoshlar o'rtasidagi jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish va kelgusida mana shunday holatlar sodir bo'lmasligiga erishish uchun hamma bir yoqadan bosh chiqarib, hamma hamkor tashkilotlar bitta maqsadni oldinga qo'yib, mana shu illatga qarshi hamkorlikda kurashish lozim deb hisoblaymiz. Yil davomida belgilangan dastur asosida olib borilgan ishlar ularning ko'zga tashlana boshlagan natijalari o'z yo'liga, ammo hali hanuz o'zining yechimini kutayotgani, ijobiy hal etilmaganligi sababli jamiyat ertasini xatarga qo'yishi mumkin bo'lgan kamchiliklarimiz salmoqi ham jiddiy. Jumladan yoshlar o'rtasida sodir etilgan jinoyatlar umumiy jinoyatlarning 34.4% ni tashkil etayotgani, bu boradagi ishlar sifatini oshirish, hamkorlikni mustahkamlash zarurligini ko'rsatmoqda. Anjumanda ayni jihatlar tanqidiy tahlil etildi. Yalpi yig'ilishdan keyin tadbirning ikkinchi qismida hududlardan kelgan rahbar xodimlar, vazirlik, idora va tashkilotlar vakillari ishtirokida 2019 yilda jinoyatchilikni oldini olishga qaratilgan ish reja loyihasi ishlab chiqildi. Anjuman so'ngida O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi tomonidan mazkur uchrashuv uchun tayyorlangan yoshlar o'rtasidagi huquqbuzarliklar va jinoyatchilikka qarshi kurashish, suiyetni oldini olish va yoshlar siyosatiga qarshi qo'llamalar ishtirokchilarga tarqatildi.